Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, qo'y ishqibozlari. Mana 3,5-4 oylik qo'zili. Buni sotiladi. Qanaqa shart bilan? Ikkalasi bir joyda sotiladi. Ikkalasi ham oddiy jaydari qo'chqor. Oddiy jaydari qo'chqor, lekin bo'y balandligi 75 plus. 75 plus o'lchab ko'rdik. Endi hozir qo'zi bo'lganligi uchun ko'rsata olmaymiz. Mana shunaqa chiroyli qo'zi boqish niyatida bo'lganlar yoki qo'y boqishga ishqibozchiligi bo'lganlarga tashlab qo'yinglar. Mana sotiladi ikkita qo'zi. Просто bizada so'yilib ketishi ozgina qo'zi bo'lganligi uchun, biza endi ehsonga qo'y so'yganligimiz uchun biza buni so'yish niyatimiz yo'q. Bizada baribir endi bu so'yiladigan qo'ylarning orasida tursa, to'g'ri kelmaydi. O'shaning uchun sotamiz. Ishqibozchilarga tashlab qo'yinglar. Sotiladi. Narxini telefon orqali tagida, mana shu, xudo xohlasa, videoni tagida telefon raqam qoldiramiz. Telefon bilan bog'lansanglar, narxini aytamiz. Kelib bemalol ko'rib olishinglar mumkin.